Mana bugun biz Yozyovon tumani Nurg'oniylar bilan birgalikda Farg'ona viloyatini, Farg'ona tumanining Chimyon qishlog'idagi soy bo'yi dam olish maskaniga keldik. Mana ko'rib turibsizlar reklamasini. Bu demak o'sha Quvasoy, Chimyonni markaziga tushdagi chap tomonda ekan. Bu sanatoriyalar o'ng tomonda qoladi-da. O'sha pastga tushib joyda ham o'ng tomonda shunaqa belgisi bor. Shu yerda oilaviy dam olish zonasi bor ekan. Mana mashinalar chap tomonga, o'ng tomonga qo'yiladi va mana past sohilga tushib ketyapmiz. Bitta pastga qarab. O'sha Chimyon soyiga qirg'oqqa tushib ketyapmiz. Tepadan past tushyapmiz. Ko'rinib turishdan juda ham o'rmonga o'xshayapti, salqin o'xshayapti, ketyapmiz. To'g'ri. Aparatchilar tomonda atroflar ko'rib qo'yiladi. Ketyapmiz. Bilan birga tushib ketyapmiz. Oilaviy demak. Hali choyxona ekan. Choyxona yaxshi ekan. Sharoitlar chap tomoni ayollar ekan, o'ng tomoni erkaklar ekan.